Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi. Washingtondagi studiyamizda men Behzod Muhammadiy. Microsoft kompaniyasining elektron pochta serverlari global miqyosda xakerlik hujumiga uchragani yanvar oyida fosh bo'lgan edi. Biden ma'muriyati shu hafta bu hujum ortida Xitoy turganini e'lon qildi. Pekin ayblovlarni rad etmoqda. Xitoy yana bir bor AQSh va uning ittifoqchilarini Xitoyni nishonga oluvchi kiberxuruj va o'g'irliklarni to'xtatishga hamda kiberxavfsizlik masalasida Xitoyga loy chaplashni bas qilishga chaqiradi, dedi Xitoy tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi Chjao Litsian. AQSh prezidenti Jo Baydenga ko'ra esa Pekin xakerlarni himoya qilmoqda. Xitoy hukumati Rossiya hukumatidan farqli o'laroq bu ishni o'zlari qilmayapti, lekin shu ish ortida turganlarni himoya qilyapti. Ularga hatto sharoit yaratib berayotgan bo'lishi mumkin, dedi Bayden. NATO, Yevropa ittifoqi, Avstraliya, Britaniya, Kanada, Yaponiya va Yangi Zelandiya ham Pekinni kiberjosuslikda ayblab chiqdi. Washington AQSh va boshqa davlatlarga qarshi davlat rahnamoligidagi josuslik faoliyatiga aloqador 4 xitoylikka ayblov qo'ydi. Bu 4 ayblanuvchining 3tasi Xitoy davlat xavfsizlik vazirligi ofitserlari. Hukumat ishtirokini yashirish uchun ular kiberxurujlarni boshqa kompaniyalar orqali amalga oshirgan, deydi Kaliforniya prokurori Rendi Grossman. AQSh kiberhujumlar uchun Rossiyani sanksiyalar bilan jazolagan edi. Biden ma'muriyati hozircha Pekinga qarshi bunday chora qo'llagani yo'q. Ular Pekin qarshi javob berib, Xitoy ichidagi AQSh kompaniyalarini nishonga olishi mumkinligidan xavotirda. Xitoyga nisbatan keng miqyosli sanksiyalar qo'llash uchun bir qator ittifoqchilarni, masalan, Xitoy bilan yaqin iqtisodiy aloqalarga ega kichikroq Yevropa davlatlarini ko'ndirish qiyin bo'lishi mumkin, deydi Tashqi aloqalar kengashi eksperti Adam Segal. Oq uyga ko'ra, tashqi kiberxurujlar bo'yicha tekshiruv davom etmoqda. Xitoy yoki Rossiyaga aloqador kiber faoliyatlar bo'yicha so'nggi xulosa hali berilmagan, dedi Oq uy so'zlovchisi Jen Psaki. Xitoy kiber jinoyatlarining har qanday turiga qarshi ekanini va bunday xurujlarning aksariyati AQShdan kelishini da'vo qiladi. Tahlilchilar fikricha, Xitoy, Rossiya, AQSh kabi davlatlar kiber josuslik bilan shug'ullanishda davom etadi. Ma'lumotlarni yoki tizimlarni ishdan chiqaruvchi hujumlar bo'yicha qandaydir kelishuvlarga erishilishidan umidvorman. Colonial Pipeline kompaniyasining quvurlar tizimini bir necha kunga to'xtatib qo'ygan hujum kabi holatlarning oldini olish uchun Xitoy, Rossiya va boshqalar qandaydir o'zaro kelishuv normalarini belgilab olishi kerak, dedi Segal. 2015 yili o'sha paytdagi AQSh prezidenti Barak Obama va Xitoy rahbari Si Szinpin o'z hududlarida yuz beradigan kiber jinoyatlarni tekshirish va zararsizlantirish bo'yicha kelishuvga erishgan edi. So'nggi hodisa AQSh-Xitoy aloqalaridagi sovuqlikni yanada kuchaytirishi kutilyapti. Noqulay ob-havo dunyoning ko'plab mamlakatlarida suv toshqinlariga sabab bo'lmoqda. Bir necha kunlik og'ir yomg'ir ortidan kelgan sel natijasida Xitoyning Chjenchjao shahrida kamida 12 odam halok bo'lgan. Xenan provinsiyasi markazi ko'chalari suv bilan to'lgan, hatto avtomobillar suv ostida qolgan. Shuningdek, shahar yerosti yo'li va metro bekatlarini toshqin bosgan. Toshqin juda kuchli edi, odamlarni oqizib ketdi. Faqat bir necha odam qoldik. Tinkam qurib, men ham endi oqib ketsam kerak deb o'yladim. Lekin qo'lim bilan yonimdagi tutqichni mahkam ushlab oldim, deydi toshqin paytida metro bekatida bo'lgan yo'lovchilardan biri. Hududdagi bir qator to'g'onlarda suv sathi xavfli darajaga ko'tarilgan. Yehatan suv omborining 20 metrlik hududida buzilish qayd etilgan. Rasmiylar to'g'onning istalgan payt qulab tushishi mumkinligi haqida ogohlantirmoqda. 100 mingdan ortiq aholi evakuatsiya qilingan. Tolibonning aytishicha, afg'onistonliklar qurbon hayitini xotirjam nishonlashi uchun guruh hujumlarini vaqtincha to'xtatishga qaror qilgan. Shundan beri mamlakat bo'ylab hukumat kuchlari va isyonchilar o'rtasida to'qnashuvlar yuz bergani qayd etilmagan. Ammo prezident AQSh G'ani va boshqa yuqori lavozimli rasmiylar hayit namozini o'qiyotgan payt Kobuldagi prezident saroyi yaqiniga kamida 3ta raketa kelib tushgan. Tasvirlardan ko'rinishicha prezident va boshqa aksariyat rasmiylar ibodatini davom ettirgan. Qurbonlar haqida ma'lumot yo'q. IShIDning mintaqadagi tarmog'i hujum uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga oldi.
AQSh kuchlari mamlakatni to'liq tark etadigan kun yaqinlashar ekan, Afg'onistonda xavfsizlik bilan bog'liq vaziyat og'irlashmoqda. Kelasi oy oxirigacha barcha xalqaro askarlar Afg'onistonni tark etishi kerak. AQSh vositachiligida Kobul va Taliban o'rtasida boshlangan tinchlik muzokaralari hali biror natija bergani yo'q. Amazon asoschisi Jeff Bezosga qarashli Blue Origin kompaniyasi fazoga odam uchirdi. Dunyoning eng boy odami Jeff Bezos, uning ukasi 82 yoshli Mary Funk hamda 18 yashar Oliver Diamond uning yo'lovchilari bo'ldi. Go Jeff, go Mark, go Wally, go Oliver, you are going to space. 2 hafta oldin yana 1 milliarder Richard Branson ham Virgin Galactic raketa samolyotida samoga parvoz qilgan edi. Blue Origin kompaniyasining g'arbiy Texasdan koinotga uchgan raketasi Amerikaning ilk astronavti sharafiga yangi Shepard deb nomlandi. U Apollon 11 missiyasi oyga uchgan tarixiy kunda parvoz qildi. 11 daqiqacha davom etgan parvozda Bezos va uning hamrohlari 105 km balandlikka ko'tarilib, 3 minut vazinsizlik holatini boshdan kechirdi. Welcome back, New Shepard's first human crew. The most profound piece. Men uchun eng qizig'i yerga va uning atmosferasiga qarash bo'ldi. Har bir fazogir, kosmosga chiqqan har bir odam shuni aytadi. Bu narsa ularni o'zgartiradi. Yer va uning go'zalligi, shuningdek uning qanchalar omonat ekanidan ular hayratga tushadi, dedi Blue Origin kompaniyasi asoschisi Jeff Bezos. Jeffga rahmat aytmoqchiman, chunki bu parvozni men uchun u ro'yobga chiqardi. Samoga chiqishni uzoq vaqtdan beri kutayotgan edim, dedi dunyoning eng keksa astronavti Mary Funk. Bezosning samoga sayohati milliarder Richard Branson parvozidan 9 kun o'tib amalga oshdi. A kid with a dream, looking up to the stars. Bolaligimda yulduzlarga qarab xayol surardim. Endi ulg'ayib, kosmik kemada go'zal yer sayyoramizga tikilib turibman. Biz shunday qila olar ekanmiz, keyingi avlod nimalarga qodirligi haqida o'ylab ko'ring, deydi Virgin Galactic kompaniyasi asoschisi Branson. Ayrimlar bu parvozlarning faqat boylar uchun ekanini tanqid qildi. Bezos asl maqsadi nima ekaniga izoh berdi. Umidimiz kosmosga yo'l ochish, toki kelajak avlodlar, Oliver va uning avlodi fazoda ajoyib ishlarni amalga oshirsin. Buning uchun tajriba va qayta ishlatiladigan raketalar kerak. Haqiqiy maqsad shu, dedi Bezos. Ko'plab tahlilchilar fikricha, tijoriy parvozlarni amalga oshiradigan kompaniyalar o'rtasidagi raqobat narxlarning tushishiga hissa qo'shadi. Bu esa ilmiy tadqiqotlar va fazoni o'rganish ishlarining kengayishiga olib boradi. Shu bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Kelgusida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.